Assalomu alaykum muhtaram qalam muxlislari. Navbatdagi jonli efirimizga xush kelibsiz. Muhtaram mahalladoshlar, bu efir orqali mana shu uchrashuvimizda Qalam mahallasi nega o'zbek o'zbeklar Facebookda o'rgangandan boshqacha yo'l tutmoqda? Nega u bir shaxs atrofida emas? Balki shaxs yoki shaxslar atrofida emas, balki bir g'oya, bir loyiha ustida odamlarni yig'moqchi. Mana shu xususda ozgina ya'ni qalam loyihasini muassislaridan biri sifatida fikrimni bildiraman. Sababi agar bugungidek agar bugungi o'zbek kontingenti o'zbeklarni Facebookdagi holatini kuzatsak, mashhur yozuvchilar, mashhur shoirlar, mashhur bloggerlar, mashhur din arboblari, din ulamolari yoki faollarni atrofida insonlar yig'ilishadi va u yerda bir-birlari bilan tanishib, keyin kimdir agar o'ziga mana shunday yana boshqalarini jalb qila olsa, keyin o'sha odamlarni bir qismi navbati bilan u odamni profili atrofida ham yig'ilishib boshlashadi. Lekin qalam mahallasini g'oyasi bunday emas. Qalam mahallasining g'oyasi, qalam loyihasining g'oyasi insonlarni mana shu qalamni fikrlari atrofida uchrashtirib, bir-birlari bilan muloqotga kiritib, o'sha yerda bir qancha hali kelajakda yo'lga qo'yiladigan niyatlar bor, bir qancha loyihalarni amalga oshirish. Nega qalam o'sha o'zbeklarda tanilgan uslubni emas, boshqa bir uslubni tanladi? Birinchisi, nega shaxslar atrofida birlashtirmasdan bir g'oya, bir platforma va o'sha ro'yxatdan o'tgan qonuniy bir jamiyatni internetdagi oynasi sifatida ro'yobga chiqdi? Bu birinchi savol. Birinchi savoldan boshlasak, sababi shaxslar atrofida birlashgan yoki shaxslarga bog'liq bo'lgan harakat o'sha shaxslarni, har birimizni umrimiz cheklangan albatta, faoliyatdan yo umrining so'ngiga yetishi yoki boshqa bir tashqi sabab bilan u kishini faoliyatdan to'xtatilishi yoki sog'ligi sabab, boshqa bir sabab o'sha insonni o'zi faoliyatda davom eta olmasligi yoki Alloh ko'rsatmasin, agar bir islomiy shaxsiyat bo'lsa-yu, o'sha insonni oyog'ini toyishi orqali u loyiha so'ngiga yetadi. Qalam loyihasi esa o'sha qalamni, albatta qalamni ham ya'ni bir maqsadlari bor. U hamma har qanday maqsaddagi, qarashdagi odamlarni yig'a olmaydi, lekin o'zi strategik maqsadlari, qarashlari deb tan olgan yoki e'tirof etgan maqsadlarni o'ziga uyg'un ko'rgan kishilarni uchrashish joyi yaratmoqchi. Sababi, ya'ni sabablardan biri, nega bir shaxs chiqarilmadi-da? Domlalarimizdan birini oldiga qo'yib, o'sha kishini ostiga, yoniga odam to'plamadik. Sababi biz biror bir kishini o'sha vafoti bilan yoki boshqa bir shaklda faoliyatdan to'xtashi yoki oyog'i toyishi sababli ishni to'xtatishni istamadik. Biz bu ishni yo'lga qo'yarkan o'zbeklarni, o'sha musofir, muhojir, boshqa yurtlarda yurganlarni ham fikrlarini yig'ib bir yerga yig'ib muloqotga kiritishni ko'zda tutarkanmiz. Ularni mana shu ishni uzoq muddat davom etishini istadik. Shu sababdan biror shaxs yoki bir necha shaxs atrofida emas, balki bir g'oya va bir platforma, bir joyga insonlarni kirib, o'sha yerda mahallada o'zlarini, uylarini, hovlilarini qurib, o'sha yerda joylashib va mollarini do'konga olib chiqishlarini, o'zlari bisotlarida nima bo'lsa, nima qilmoqchi bo'lsalar, o'sha mahallada yig'ilgan kishilarga
taqdim etib, u yerda biz bilgan va bilmagan o'sha safarda, hijratda, musofirlikda, muhojiratda yurganlarni ehtiyojini qondiradigan xizmatlarni yo'lga qo'yishi ko'zda tutildi. Bu maqsadlardan biri shu edi. Nimaga? Ya'ni qalamda mana shu yo'l tutilganligining sababi. Ikkinchisi, bir shaxs atrofida uni bosh sifatida tanlab, uning ostida birlashishni salbiy jihatlaridan biri pastdagilar o'z fikrini boshqalarga yetkazishi qiyinroq bo'ladi va pastda yangi avlod, yangi fikrli kishilarni qo'llash, dastaklash va ularni oldiga olib chiqish qiyinlashadi. Mana shuni oldini olish uchun ham qalamda shubhatgacha ko'rinmagan qobiliyatlar, tanilmagan shaxsiyatlar, bilinmagan imkoniyatlarni o'rganish uchun ham bir mahallani qurib, shu yerda mana bu yerdan yo'l o'tadi, mana bu yerda uylar bo'ladi, mana bu yerda bog'lar, mana bu yerda masjid, mana bu yerda madrasa, mana bu yerda universitet, mana bu yerda maktab, bog'chalar bo'ladi degan bir umumiy xarita qo'yildi-yu, odamlarga kelib o'sha yerda bozorda, masjidda, maktabda, o'sha mahalla komitetida, agar shunday deyish joiz bo'lsa, kelib o'zlarini fikrlarini, loyihalarini taqdim etishligi ko'zda tutildi. To'g'ri, biz hali bu maqsadlarga yaxshi erisha olmayapmiz. Hozirgacha biz o'sha iste'dodlarni jalb qilish uchun ham o'sha baribir yana moliyaviy resurs kerak bo'ladi. O'sha o'z ishtiroklari bilan qatnashganlarga yetarlicha pul to'la oladigan holatga kelmadi. Lekin bu kunlar inshaalloh keladi. Va shu orqali biz iste'dodlarni, talantlarni va o'sha chet ellarda yurgan o'zbeklarga turli shaklda xizmatlarni taqdim eta oladigan kishilarni topib, ularni kerakli resurslar bilan, kerakli sharoitlar bilan ta'minlab, mana shu xalqimizga hijrat xizmat qilishini yo'lga qo'yilmoqchi. Ya'ni qalam mahallasi demak, shaxslar atrofida emas, g'oya, fikr va kelishilgan bir maqsadlarni amalga oshirish uchun yo'lga qo'yilgan loyiha atrofida va ustida birlashish uchun shaxslar emas, mana shunday bir joy, platformani taqdim etishni afzal ko'rdi. Tashqaridagi nimani bir ko'rsatmoqchiman. Ko'rinishni biroz qorong'ilashgan bo'lsa ham. Demak, bu hozir shom payti. Havo qisman ochiq, lekin havolar ancha isib qolgan. Hozir havoni harorati tashqarida 7 daraja. 7 daraja bilmadimmi? Toshkentda hozir necha daraja? Lekin Istanbulda ham juda ko'p bo'lsa, hozir 7-8 darajada, undan ko'p emas. Ya'ni Shvetsiya 2-3 tur kun bo'ldi. Havolar mana shunday isib qoldi. Bu yoqqa burib olamiz. Xo'p. Ikkinchisi esa albatta o'sha bu diniy, ilmiy doiralarda jamoaviy ijtihod deyiladi. Ya'ni bir masalani o'rganib, u to'g'risini unga tashxis qo'yish va xulosa chiqarishda bir kishi emas, ko'pchilikni, imkon qadar ko'pchilik va turli sohalarga bog'liq bo'lsa, o'sha soha mutaxassislarini jalb qilish orqali jamoaviy, ya'ni birgalikda fikr shakllantirish g'oyasi ham ko'zda tutilgan. Ya'ni bir shaxs yoki bir ulamoni fikrigagina tayanib qolmasdan, ko'pchilikni ishtirok ettirib, birgalikda oldimizda turgan, duch kelayotganimiz turli muammolarni yechish uchun, birgalikda yechim izlash uchun mana shunday shaxslar emas, balki mana shunday bir loyiha ustida birlashish
ne afzal ko'rildi. Albatta o'zbeklar bugungacha o'rgangan o'zlarini shu uslubidan chekinib bir kunda qalam mahallasi loyihasi yoki boshqa loyihalar atrofida birlashishi biroz vaqt suradi, biroz vaqt oladi. Lekin biz shoshayotganimiz yo'q. Hali aytilgandek va bu muhim nuqta, bu loyiha bir kishi uchun emas, bir kishini umriga ham o'lchangan emas. Bu loyihani boshidan oxirigacha tuzilganda, nizomlashganda, tartiblashtirilganda avlodlar osha davom etishi ko'zda tutildi. Albatta kamchiliklari bo'lsa yo'lda yana to'g'rilab ketaveramiz. Lekin bu o'sha tashqarida, birinchi navbatda tashqarida, chet ellarda yashayotgan musofir yurtlarda yurgan o'zbeklarimizni bir-birlari bilan uchrashib, tanishib, fikr almashishi va keyinchalik esa o'sha fikri uyg'un kelgan, o'sha qalamda ko'zda tutilgan maqsadlarini o'ziga maqsad deb bilgan yoki maqsadlaridan ba'zilari deb bilgan kishilarni o'zaro hamkorlikka olib borish uchun qilinmoqda. Ya'ni hamkorlik ko'zda tutilgan. Qalam mahallasi to'g'risida mana shular edi. Suhbatni balki shu yerda to'xtatsak ham bo'lar. Agar qalam to'g'risida sizlarda savollar, mulohazalar bo'lsa, bemalol berishlaringiz mumkin. Men hozircha faqat 1-2 yozuvlarni ko'ryapman. Telefon ekranida bu Hasan Temirovdan yozilgan mulohazalar, salom berganlar va Alloh taolo bu loyihaga yordam berishni so'raganlar, Alloh taolo duolarini qabul qilsin. Ha, bu ya'ni yo'lga qo'yilsa o'sha qanday foyda bo'lishi mumkin chet eldagilarga? Chet eldagi o'zbeklar bir-birlari bilan tanishib yo'lga mana shu turli loyihalar yo'lga qo'yilsa, bu yerda bir-birlariga ish izlab topishda yordam berishlari mumkin. Bir-birlariga biror yurtga borayotganda o'sha yurtdagi halol yoki o'zbek restoranlari to'g'risida ma'lumot olishlari mumkin. O'sha yerdagi o'zbeklar haqida, ularni jamiyatlari, ularni muammolari haqida, ularni uyushmalari haqida ma'lumot olishlari mumkin. Va albatta o'sha chet ellarda yurgan turli oilalar bir-birlari bilan o'zlarini o'sha farzandlari kelajagi to'g'risida hamkorlik qilishlari mumkin. Masalan, bir-birlari bilan qudanda bo'lishda bir mana shu qalamda tanishib, mana shu maqsadlarga erishishlari mumkin. Va bundan boshqa juda ko'plab, masalan, o'zbek bog'chalarini yo'lga qo'yishlari mumkin, maktablarini uyushtirishlari mumkin, kurslarini uyushtirishi mumkin. Bular hammasi o'sha chet elda yurgan, fikri bir-biriga yaqin o'zbeklarini bir-birlari bilan tanishib, topishib olishlari ustiga quriladigan loyihalar bo'ladi. Uni esa mana shu qalam mahallasi kabi platformalarda bir-birlari bilan topishib, mana shu hamkorliklarni yo'lga qo'yishlari mumkin. Qalam mana shunday xizmatlar yo'lga qo'ymoqchi. Bu albatta qalamni o'sha mahalladoshlarini sonlarini oshishidan keyingi bosqichlarda yuzaga chiqadigan loyihalar. Ammo biz bugungi kunning o'zidayoq boshqa ko'plab loyihalarda ko'rsatilayotgan xizmatlarni agarchi sifat jihatidan ularga yetolmasak ham, umumiy turlari jihatidan qalam hoziroq o'sha xizmatlarni ozmi ko'pmi taqdim etyapti. Lekin qalamning xususiyati bo'lgan o'sha muloqot, bir-biri bilan fikr almashish va hamkorlik, bu qalamni xususiyatlaridan yoki ko'rinib turadigan, bo'rtib turadigan yo o'ziga xosligini ko'rsatadigan jihatlaridan biri. Bu amalga oshishi uchun esa albatta mana shu videoni ko'rayotgan
va umuman umumiy shaklda qalamni kuzatib borayotgan o'quvchilarimiz, kuzatuvchilarimiz, muxlislarimiz, mahalladoshlarimizdan hamkorlik kerak bo'ladi. O'zlarini maqolalarini yuborishlari mumkin. O'zlarini turli video lavhalarini yuborishlari mumkin. Ovoz fayllarida fikrlarini yoritishlari mumkin va turli shaklda. Ya'ni har bir shaxs o'zini Facebookda profilini shakllantirishi bu xato emas, lekin faqat shungagina cheklanib qolmasdan inshaalloh biz bu hayotdan o'tib ketganimizdan keyin ham davom etadigan, balki sadaqai joriya amallarimizdan biri bo'ladigan loyihada qatnashish, ya'ni savobga, ko'proq savobga erishish nuqtai nazaridan to'g'riroq, munosibroq yondashuv bo'ladi. Chunki masalan, o'sha Facebookda ko'plab yaxshi yozuvlar qoldirgan birimiz bu dunyoda qisqa hayotdan ya'ni ko'z yumsak, bizni profilimizga kirib kim doimiy tarzda yangilab uyurga yangi materiallarni qo'yib boradi. Bu shunday ish davom etishi doim ham yuzaga chiqavermaydi. Va holbuki qalam loyihasi mana shu muammoni yechadi. Ya'ni qalam mahallasi o'sha shakllangan bir qurultoy ustida, qurultoy orqali qabul qilingan nizom va Shvetsiyadan ro'yxatdan o'tgan nodavlat, notijoriy bir muassasa sifatida uni a'zolari bor, uni nizomi bor va uni ko'plab muxlis va hamkorlari, qo'llovchilari bo'ladi. Bir kishini hayotdan ko'z yumishi bilan bu ishlar inshaalloh to'xtab qolmaydi. Asl maqsadlardan biri ham mana shunday, har birimiz bu dunyodagi ehtiyojlarimizni qondirish bilan birga o'zimizga bu hayotdan abadiy hayotga ko'chib o'tib, oxiratga ketib amal qilish imkoniyatidan uzilgan paytimizda ham amallar davom etadi. Chunki modomiki bu loyihalar, boshqa sheriklar bu o'sha loyihani qo'llovchilar tomonidan davom etar ekan, inshaalloh bizga ham savob borib turadi. Bir sadaqai joriya sifatida inshaalloh. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Cho'zilgan gapni biroz cho'zilgani uchun uzr so'rayman. Sog' salomat bo'ling azizlar. Sizlardan doimiy tarzda ijod namunalaringizni va ishtiroklaringizni kutib qolamiz. Alloh taolo barchamizga doim xayr amallarini nasib etsin va bardavom qilsin. Bu yerda Abdulhaqni duolarini ko'ryapman. Alloh taolo bu duolarini qabul qilsin. Va shuningdek Muqimjon akani kirayotganlarini ko'ryapman. Alloh taolo Muqimjon akamni ijodlariga ham rivoj bersin. Kishini ajoyib jonli efirlari bo'lyapti. Hammasini ko'rishga imkonim bo'lmasa ham ba'zi-ba'zida namunalar ko'ryapman. Alhamdulillah. Alloh taolo bu xayr ishlariga baraka bersin va o'sha doimiy tarzda yaxshi loyihalar ustida birga uchrashish va amal qilishni bu hayotimizni va undan keyin keladigan abadiy hayotimizni saodatli bo'lishini Alloh taolo hammamizga nasib etsin. Sog' salomat bo'ling azizlar. Ishlaringizga muvaffaqiyat. Doim yaxshi kunlarda, yaxshi munosabatlarda uchrashaylik. Qalamda faol bo'ling. Qalam zotan sizning minbaringizdir. Mahalla sizning mahallangiz. Bu yerda uyingizni quring va mahallani rivojlanishiga bevosita va bilvosita hissa qo'shing. Sog' salomat bo'ling azizlar.